Razolatga to'la dunyo, boylar ko'zim. Yolg'on yuzli odamlari poylar izim. Xatolarim shaytonlarga to'nkab o'zim. Bandamanda deya yurgan inson menman. Kechir meni, yo Allohim, kechir meni. Sendan qochgan yana senga qaytar oxir. Mahshar kuni tavbasini.